Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar, yaxshilik sari ko'rsatuvi yana efirda. Navbatdagi juma oqshomi hammaga xayrli bo'lsin. Biz uzoq o'yladik. Umuman bugungi ko'rsatuvimizni nimaga asoslangan holatda, qanday savollarga asoslangan holatda tayyorlasak yaxshi bo'ladi degan bir savol ostida o'zimiz ham javob qidirdik. To'g'risi kelayotgan savollar ba'zi bir holatlarda vaqtingizni o'g'irlaydi javobi. Ba'zi bir holatlarda bu savollar ham o'ta muhim hisoblanadi. Lekin biz oltin o'rtalikni tanladik va bugun mavsumga doir savollar berishga harakat qilamiz va mana shu savollarimiz ichidan o'tgan gal ko'rsatuvda aytganimdek o'zingizni topasiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum domla. Va alaykum assalom va rahmatullohi rahmat. Shu vaqt bo'ling. O'zi savollarni ayrimlarini o'qib o'zingiz ham ko'rsatuvda ishtirok etgingiz kelmay ham qolyapti, lekin endi nima ham qilamiz? Ko'pchilikni yukini ko'tarish shu ekan. Sizlarga sabr tilayman. Ya alhamdulillah, avvalo Xudoga shukr, shu bir xalqimizni qaysidir bir jabhasiga, qaysidir bir yo'nalishiga kerak qilib qo'yganiga shukr, alhamdulillah. Bu dinimizni eng maqtagan ishlardan bittasi xayrullohon unutmaslik kerak. Odamlarga qaysidir yo'nalishdan foyda istaysa, yaxshi inson hisoblanasizlar. Kerak emas inson bo'lishdan Xudo saqlasin. Ne kerak qilib qo'yganiga Xudoga shukr, alhamdulillah. Va assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Azizlar, xayrli kech, juma oqshom hammamizga barakotli bo'lsin. Ilohim ko'rsatuvlarimiz fayzli barakotli bo'lsin. Mana yana g'oyibona deymiz. Uylaringga xayrli oqshom bilan mehmon bo'lib keldik. Yuz ko'rishtirganiga shukrlar bo'lsin. Bu ko'rsatuvimiz ko'proq savol-javoblarga qarab ketyapti. Endi sabab haqiqatan savol ko'p, juda ham ko'p savol. Endi qachondir kelar shuna vaqtlar, masalan, bitta mavzuni tanlab olib, o'sha mavzu haqida yarim soat, bir soat gaplasharmiz balki. Endi uchun xalqimizdan kelayotgan savollar yo to'xtasa, yo bir xilligi davom etsa, endi shunda inshaalloh shu yo'nalishga o'tamiz, lekin bizni shu kunlarda meni bilishim eng yaxshisi shu kelayotgan savollarga javob berish. Keyin savollar tahlil qilinganda oila haqida juda ham ko'p savol tushyapti. Oila, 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 oila. Bilsalar, o'zi ko'rsatuvimiz boshlangandan beri oiladan deyarli chiqib ketganimiz yo'q. Shu haftada kelgan savollarning ichida juda ko'pi shu qaynotalarni, kelinlarni do'pposlayotganligi, ba'zi bir holatlarda qaynonalarni, kelinlarni do'pposlayotganligi. Xo'p, biz bir tomonga urg'u beraveramiz. Xo'p, bunisi urib bo'lmaydi, unaqa bo'lmaydi, to'g'ri. Ba'zi bir savollarda qaynotalar o'g'limi uyi deb turib, kelin yotgan joyga ham kirish, o'sha yotoqxonasiga-da, shuna narsalar haqida savollar, bu haqida javoblar ham berilgan. Xo'p, lekin savol nimaga bunaqa degan savol bordi. Shu javoblarni eshitib juda ko'p holatlarda shaxsan men o'zimga tushgan e'tirozlardan bittasi shu kelinlarni tarafini olaverib, olaverib shu kelinlarni burnini ishirib yubordingiz. Kelinlar o'zichi. To'g'ri e'tiroz bir tomondan bu. Bir tomondan to'g'ri e'tiroz, chunki juda kamdan kam holatda o'zidan o'zi bitta kelin yo haydaladi yo bekordan bekor o'zi kamdan kam so'kish ishdan. Kam uning uchun rosa bir ahmoq oila bo'lsa bo'lishi mumkin. Hech qanday kelinda ayib kamchiligi yo'q, o'zidan o'zi so'kadigan, o'zidan o'zi eri qo'l ko'taradigan oila bor, lekin juda ham kam. Lekin to'g'ri e'tirozni biz tan olamiz, haqiqatan ham o'sha kelinda, uydagi kelinda qanaqadir bir aybi bo'ladi, kamchiligi bo'ladi. Kimdir undan oshiqchiroq ta'zir berib qo'yish mumkin-da. Bir nasihat bilan bu so'kib qo'yishni o'zi bilan bitadigan ishni yo haydash, yo taloq, yo urush masalasiga o'tkazib yuboradi. Bu noto'g'ri endi. Demoqchi bo'lgan gapim shu oila muammosi haqida tushayotgan savollarning ko'pligi bizga shuni ishora qiladi ki bu savol endi butun o'zbek zabon, o'zbek tilini tushunadigan Tojikistondan ham tushyapti. Qirg'izistondan ham, Qozog'istondan ham, chet ellarda yurgan o'zbek hamyurtlarimizdan, butun dunyodan, qolaversa o'zimizning yurtimizdan. Endi shu ma'lum bo'lyaptiki, eng dolzarb muammo hozir oila masalasi bo'lib turibdi. Endi bitta narsani biz ham, bizning jamoa ham shuni unutmasligimiz kerak.
bir narsani bitta temani gapiraveradimi? Bunaqada bir inson bemor bo'lsa, o'sha bemorligiga lichini qaytaraveradi. Bemor da u tuzalmayapti. Shuning uchun ba'zi bir masalalar hadislarda ham takror kelgan, muhim va kerakli masalalar. Demoqchi bo'lgan gapim biz o'zimizda tahlil qilinadi, jamoa men borligimda yoki yo'qligimda rejissyorlar savol to'playdi-yu, hamma nima maslahatlar qilasizlar, gohida o'sha maslahatni o'zman bo'laman. Ki shu masala. Endi bitta narsani unutmaslik kerak-da, statistik ma'lumotni o'rganing, mana internetda ham bor. Yoki mana viloyat, mana sizlardan bir mas'ul shaxs borsin, viloyat FHDO bo'limiga borsin, yoki viloyat hokimiyatida ayol qizlarni o'zini alohida hokimni yordamchisi bo'ladi. Shu ayol bor gaplasiz 22-yil, 21-yil, 20-yil, 19-yil bo'pti ana shikkacha olsa, xo'p 23-yil. O'zgarish qanaqa? Ijobiy tomonga, ya'ni kamaydimi? Degan savol. Kamaygan yo'q. Kamaygan yo'q. Ko'payib boryapti. Ko'payib, nima? Bu degani o'sha kasallik ko'payib. Bu degani shu kasallikka bo'lgan kurashda biz yengilib qolmaslik kerak, bezor bo'lmasligimiz kerak. Qo'l siltamaslik kerak-da. Shu yurtni farzandimizmi? Siz qo'l siltasiz, men qo'l siltasam, siz desangiz, u desa kim jon kuydiradi? Shuning uchun bir hakimning gaplari bor, sen sham bo'lgin. Sham o'zini fido qiladi, odamlarga yorug'lik beradi. Shunday insonlar jannatga kiradi. Fidoi bo'lish kerak, o'zini fido qilish kerak. O'sha millati uchun, xalqi uchun, vatani uchun, dini uchun fido qilishimiz kerak. Ha, siz siqildim deb, ha, ariza yozib bo'ldi, men ishga bormayman, yo bu ko'rsatuvda qatnashmayman. Nima, misol, mana shu yaxshilik sari ko'rsatuv, meni ish faoliyatimda gohida qaysidir ishimi yo savdo ishimda yo bir qanaqadir ishimda to'sqinlik bo'lmaydi deb o'ylaysiz. U necha marta to'sqinlik bo'ladi? Kerakcha doim to'sqinlik bo'ladi. Shu ko'rsatuvga kelish, soatlab shu joyda o'tirish, soatlab ko'rsatuvni tayyorlash bu aniq narsa-da bu. Har inson biladi bu. Endi nima demoqchiman? Xo'p, shunday bo'lsa men o'zimni o'ylab, cho'ntagimni o'ylab, yo boshqa manfaatimni o'ylab, men ketsam, siz ketsiz, u ketsa, bu ketsa, xo'p, kim qiladi bu ishni? Kimdir fidoi bo'ladi, kimdir jonkuyor bo'ladi. Keyin inshaalloh shu jonkuyorlar borligi uchun yurtimiz tinch, osuda, Xudoga shukr, mana yaxshi xotirjam yashayapmiz, to'yimizni qilyapmiz. Xotirjam oyog'imizni uzatib o'tirib choyimizni ichyapmiz, xotirjam kechpaydi qo'rqmay uxlayapmiz. Nimaga? Fidoi insonlar bor. Ba'zi bir yo'nalishdagi ba'zi bir insonlarni xatolariga qarab turib, o'sha yo'nalishdan xafa bo'lmaslik kerak. Masalan, biz imom deylik, imomlar yo'nalishida bitta-ikkita imomni xato qilishi, meditsina yo'nalishida bitta-ikkita medik doktorlarni xato qilishi, yoki advokatlarda bitta-ikkitasi nohaqlik qilishi, sud tizimida bitta-ikkita sudyani nohaqlik qilishi bu tizimni yomon degani emasda bu. Yoki ichki ishlarda yoki boshqa-boshqada-da ha o'sha ichki ishlarda, milliy gvardiyada yo xavfsizlikda kimdirlar fidoi bo'lib kerak bo'lsa uyqusini o'ziga harom qilib ishlab yuribdi. Shuning uchun yashayapmiz chiroyli, xotirjam. Shuning uchun yomon bor hamma yo'nalishda. Yomon bor, lekin yaxshi ko'pda. Xudoga shukr, yaxshi ko'pligi uchun yaxshi yashayapmiz. Demoqchi bo'lgan gapim, domla mana internetda bir jumla meni haqiqatan ham o'ylantirib qo'ydi-da. Nima uchun hamma bu hayotdagi bugungi kashfiyotlar, texnologiya yangiliklari, hamma narsani asosi bir zamonlar musulmon bo'lgan shaxslar tomonidan algoritm o'ylab topilganu, bugun boshqa din vakillari ilm fanda ilgarilab, musulmonlar orasidan kashfiyotchilar, olimlar juda kam. Nima bo'ldi? Bu 1.5 milliard musulmon to'xtab qoldi. Nimaga bu O'zbekiston sharoitida oladigan bo'lsak, nima uchun bugun aytganingizdek 19dan 20, 20dan 21, 21dan 22 yillarga o'tgani sayin yoshlarimiz orasida nima uchun oilada ajralishlar soni ko'payib ketyapti? Jinoyat ham ko'payapti. Jinoyat ko'payib ketyapti. Yosh bolalar mana bugun ertalab kelgan bizga kelgan yangilikka ko'ra bir joyda, bir shaharda 19 yoshli bolani Milliy gvardiya xodimlari shubhalanib to'xtatsa, ichidan pichoq bo'lganda ham maxsus jinoyatchilar ishlatadi. Ya'ni maxsus xanjar chiqibdi-da uni ichidan. 19 yoshli bola nima uchun pichoq ko'tarib yuribdi? Yoki nima uchun yosh qizlarimizni qanaqadir bir odobida omonat bo'lib ketdi odobi? Nima uchun? Men o'ylayman, masalan,
internette bong uriladi, mana bu ayol hijobda ekan, mana bu ayol bunaqa ekan, musulmon ekan, u qilib yurgan ishi bunaqa ekan desa, men imkon qadar bu narsalarni hammasini provokatsiya deb o'ylaymanda. Lekin baribir provokatsiya bo'lmagan taqdirda ham nima uchun yoshlarimiz bu qadar tez aldanadigan, tez ushlanadigan bo'lib ketdi. Mana endi uzr, men bugun ko'rsatuvimizni samimiy suhbatga bag'ishladim. Bir joyda tursam, kafeni oldida tursam, 7 ta qiz menga og'zi ochilib qarab turibdi-da. Voy tovba, men taniyatim bular yoki biror joyimda bir xatolik bormi-ekan deb og'zi ochilib qarab turdi, hayron bo'lib, ana deyapti-da. Keyin sal chetga o'tdim. O'tsam menga emas, orqamda turgan bir Santa Fe'ga ishqiboz o'tib qarab turgan ekan. Shu 19-20 yoshli qizlarni men menga og'zi ochilib qarab turdi, xursand bo'lib ketdim. Hali ham davrim bo'lib bor ekan ijod olamida deb. Xursand bo'lib, hayajonlarni bir chekiga o'tsam, u menga emas, meni orqamda turgan Santa Fe bir rusumli avtomashinani havas qilib shu muhokama qilayotganda, bu yaxshi, mayli havas qilish yaxshi-yu, lekin yoshlarimiz tayyor narsani havas qilishyapti-da, lekin o'shanga yetishish yo'lini havas qilmayaptimi-ekan, nima deb o'ylaysiz? To'g'ri, xayrlohim, bu e'tirozlar nima deydi? Jichi o'tmishni bilgan insonga haqiqat bu. Jichi o'tmish orqani tarix demsa, siz aytmoqchi dunyodagi yo'nalishlarda deyarli hammasi desak bo'ladi, eng asoschilari musulmonlar. Tibbiyotda, ekonomikada, xo'p, iqtisodda, o'sha ekonomik iqtisod, tilshunoslikda, osmonshunoslikda, haqida bunday hadisshunoslikda deb o'ylasangiz, ko'plari biz yurtdan chiqqan, ba'zilari boshqa yurtdan chiqqan bo'lsa ham, lekin musulmon. Musulmon. Asoschilarda bu nima degani desa, o'sha davrlarda ilm fanga juda qattiq e'tibor bergan, shuning uchun musulmonlar yuksak maqomlarga erishgan. O'shalarni masalan hozir kerak bo'lsa yozgan asarlardan hozirgacha kimdirlar foydalanib, kerak bo'lsa dunyoda yetuk o'rinlarga ega bo'lib oldi-da, taraqqiyotga ega bo'ldi. Bu nima degani desa, bugun ochig'ini aytganda, bugun musulmonlar ilm fandan uzoqlashdi. Qo'liga kitob ushlamay qo'ydi. Yana achchiq haqiqat, bolasini maktabda o'qitmay qo'ydi. O'qitsa ham, hali bizda bir gap bor, majoziy gap, o'lganning kunidan deydi-yu. Ya'ni majbur borib, borib kelgan, siz uchastkaga indeydi, hukumat indeydi yoki o'qituvchi keladigan ma'noda o'qitiryapti. Bu bo'ynidan sudragan it o'g'a yalchimas deydi. Buni qilmaslik kerak-da. Bugun mana savollar, shu yerda o'tirgan, mana televideniya qarshisida o'tirgan hamyurtlar savol. Bugun ummat, bu xalq, bu millat o'qimasa, ilm bilan ishi bo'lmasa, maktabda yaxshi o'qimasa, dinini yaxshi bilmasa, ertaga bizni nima kutyapti deb o'ylaysizlar? Men ochiq aytaman, xorlik kutadi. Bekorga yurtboshimiz ilm, ta'lim, tarbiyaga bekorga jiddiy va qattiq e'tibor bermayaptilar. Bekorga emas, sababi bu har bir inson biladi, bir millatni ko'taradi ilm, fan, odob, axloq. Xor qiladi ilmsizlik, odobsizlik xor qiladi. Bugun o'sha biz aytayotgan zararlar, hayotimizni yo'liqayotgan, siz bilan meni xafa qiladigan, ranjitadigan ishlar, jinoyat, oilalarni buzilishi, yosh qizlarni o'zini nomusini, uyatini o'ylamasligi, misol. Nimadan deb o'ylaysiz? Hammasi ilm, fan, tarbiyadan uzoqlashganligimizdan. Chunki ilm bilan ovora bo'lib yaxshi o'qib yurgan inson bu narsalarga vaqti bo'lmaydi, dardi kitob bo'ladi. Bu to'g'ri. Tarbiyali inson, mana siz aytdingiz-ku, hozir bitta bolani Milliy gvardiya xodimlari to'xtatganda ichidan maxsus alohida pichoq chiqdi. Bu ushagani bu. Nechtasi ko'taryapti bu narsani? Shuncha men endi bir alohida ham bir o'zi iltimos qilsak, qilmasak, bularda o'zida bu ichki ishlarda, Milliy gvardiyada, xavfsizlik xizmatida bu narsaga e'tibor ko'p, lekin men fuqaro sifatida men iltimos qilgan bo'lardim. Shunday jinoyat maqsadida mashinasida yoki yonida bir qurol deymiz endi, sovuq qurolda. Sovuq qurol ko'tarib yuradiganlarga nisbatan reydlarni sonini ko'paytirsa men xursand bo'lgan bo'lardim. Juda ham ko'paytirish kerak, nihoyatda ko'paytirish kerak. Masalan, restoranlar qonunimizda mumkin. Masalan, ja o'tirgan joyiga kirmasa ham chiqqanda mashinasini o'zini bitta obus qilib tekshirib bo'ldi. Hamma joyda bo'lsa yaxshi bo'ladi. Shuni ko'paytirish kerak. Xudodan qo'rqmasa ham, shulardan qo'rqib, shu narsasini olib yurmasa ajoyib emas deyman-da.
Ben ciddi köp yaşlılarda bilemem o şey maşinesi şu nesi yürüyordu. Değil mi? Ben, mesela ben de yürümeydim. Hı. Ben de kerek mesela. Niyetiniz ülerde, başka da sizin. Ha, ülerde, ülerde ne demek yürüyordu da oydu? Sebep, maksadı ne kadar yamanlık var. Bazı bir ayeti koyarken ki, ha, himaye için. Yani bizde himaye, himaye giyem kereyemez, hücum giyem kereyemez. Hı. O zaman yaşlı olsaydı sanki kim hücum kılar? Hücum kılar doğru. Çünkü terbiye, terbiye, terbiye. Çünkü o zaman aslında bu hata nima deydigan bo'lsak, bitta narsa unutmaylik, bu biz kattalarda xatoimiz. Sababi o'riydi tagiga o'riy tushadi deyiladi. Qush inida ko'rganini qiladi deydi. Baliq boshidan degan maqollar bor. Bu nima deganisi, bugun ota-onalar o'zi tarbiyaga muhtoj ota-onalarning soni ham ko'p, ochig'ini aytganda-da. Ha, endi o'yling, o'zida yo'q narsani qanaqa qilib bolasiga beradi. Ta'lim yo'q ota-ona bolasiga ta'lim bera olmaydi. Tarbiyasi yo'q ota-ona bolasiga tarbiya bera olmaydi. O'zida gigiyenasi yo'q, fahm farosati yo'q ota-ona bolasiga qanday bu narsani bera oladi? Buning uchun mana bugun hozir siz aytgan 15, 17, 18, 20 yashar bolalar biz Qur'on bolalar, siz bilan men Qur'onlarning bolalari shular. Ya'ni 40, 45, 47, 50, 55 yasharda bolları bugün köçede yürüttü. Cemiyette asosiy katlam bo'lyapti. Mana o'qishga harakat qilyapti, köçede yürüttü. Yani o'sha 18 yaşdan boshlab bor, yani 25-30 yoshgacha bo'lgan bolalarni, o'sha biz Qur'on bolalarni farzandlarida. Bu nima degani desa, oldin nimaga bunaqa jinoyat kamida, jinoyat bo'lgan kamida. Nimaga firibgar kamida? Nimaga oilalar deyarli buzilmagan? Nimaga degan savol bor. Buni javobi aniq. Bu javobi o'ylanadigan narsa. Sabab o'sha davrlardagi ota-onalar bolasiga zo'r tarbiya bergan. Ibo hayo masalasida juda ham qattiq bo'lgan. Or nomus, labiz masalasida. Ha, bizning millatimiz shunish bilan millat bo'lganda. O'zi bola jonligi bilan, mehmon do'stligi bilan, or nomusi bilan, vijdoni bilan, g'ururi bilan, labzi bilan, ayollar ibo hayosi bilan, ha shu narsa bilan bu o'zimizning milliy qadriyatlarni gapirsangiz, hozir uf tortib, diqqat bo'lib, sen tosh asrda yashaysanmi deydiganlar bor. Yo'q, qadriyat uni demasi kerak-da. Masalan, bu bütün xalqimizni yosh u qari biladigan narsa. Masalan, uyda suv tugasa, uyda erkak kishi yo'q bo'lsa, paqirda olib chiqib eshitib qo'yib qo'ygan, shu darajada farosatli bo'lgan odamlar uni ko'rsa, o'zini uyi emas, g'ir begona. Lekin paqir turibdi. Bu nima degani? Uyda suv olib kelib beradigan erkak kishi yo'q. Olib kelib, paqirda suv olib kelib, eshik taqillatib ketgan. Şu dara, bizim milli kadriyat bu. Bu toku alingen narsa emas bu. Ha, mesela da, şimdi bu açığın aytadigan bo'lsak, mesela onalarımız, qandoq kiyingan. 60'daki o'zimizning milli kadriyat da bu. Dini kadriyatdan gapirsa, dar o da bir nesalarda bir vacikar son qilib gapiradiganlar bor da. Hop, Müslüman biz mi? Bizi dini kadriyatımız var. O'zbek bizmi? O'zimizning milliy qadriyatimiz bor. Ikki qadriyatga ham to'g'ri kelmaydigan ishni qiladigan ochiq xalqimiz odam ko'payib ketib qoldi. Gapirgan gapiga javob bermaydi, va'dasini ustidan chiqmaydi, bir narsa olsa qaytarib bermaydi. Uyat ma'noda-da, misol, endi ochig'ini aytganda, bu hayo masalasi, agar hayo yo'qolib ketsa, hayot buzilib ketadi. O'sha hayotdagi otasi notayin bolalarni tug'ilishiga yoki har xil kasalliklarga yomon, tuzalmas kasalliklarga duchor bo'lishimiz nimadan kelib chiqadi deb o'ylaysiz? Shu narsalardan-da. Bu narsalarni xo'p yashirib yo qo'rqib bu masalalarni ko'tarib chiqmasak, gapirmasak ertaga nima bo'ladi deb o'ylaysiz? Kelajak nima bo'ladi? Avlod nima bo'ladi? Shu yurt, vatan bizga ota-bobolarimizdan omonat bo'lib qolgan, meros bo'lib qolgan shu vatan, shu millat, shu qadriyatda. Ha, aytdi o'ting menga bu xo'p shu qadriyatlar. Milliy qadriyat va diniy qadriyat sekin-sekin yo'qolib, umuman bizning millatimizga umuman yot bo'lgan madaniyatlar kirib keldi. Kirib keldi. Kirib kelyapti, bas kirib kel bo'ldi-da. Xo'p, bu millatga xiyonat emasmi? O'tmishdagi bobolarimizga xiyonat emasmi? Kelajakka xiyonat. Xiyonat bu narsa. Bugun uyatsizlikni madaniyat deb tursa. Bezbetlikni jasorat deb tursa. Birovni haqqini yeb ketishlikni shustirlik, uddabironlik deb tursa. Bunda qatta qoladi bunaqada. Etdi o'ting, nima bo'lamiz bunaqada-da? To'g'ri. Shuning uchun ko'za chataq bo'lsa, loyda ayib emas bu. Kulolda ayib bo'ladi. Shuning uchun men aytgan bo'lar edim, ota-onalar, shu mas'uliyatni his qilaylik. Qiyomat kunida Alloh taolo siz bilan mandan
bolalarimizni moddiyotini o'zidan so'ramaydi, ma'naviyatidan so'raydi, tarbiyasidan so'raydi, ta'limidan so'raydi. Bugun ummat o'qimayapti. Mana oddiy misol ayollar doktori masalasida, ayollarni ayollarga tegishli bo'lgan doktor masalasida doim muammo. Nimaga esa ayol kadr yetishmayapti tibbiyot tizimida? Nimaga bugun musulmonlar qizini o'qitmay qo'yadi? Ha, etodiniga nima bo'lamiz o'zimiz? O'zimizga o'zimiz qilamiz. Ha, siz o'qitmasiz, men o'qitmasam, u o'qitmas, hech kim o'qitmas. Ha, siz hayda qiz bola eson-omon maktabni bitirib olsa bo'ldi, uyda o'tiraveradi. Ertaga ayollarga kerak bo'lgan kadrlar qayerdan chiqadi? To'g'ri. Chevar. Ha, bizni xo'p chevar kerak, ayol chevar kerak. Xo'p, shu ayollar chevar bo'lmasa, ayollarga erkaklar tikadimi? Masalan, ayollarni masalan terisini tushunib neta va moterizmini aqlish kerak, mo husn buzar, mayti chatamonga mo kerak, monga mo lichenie kerak degan terisini davolaydigan ayol doktor bo'lmasa, ertaga siz va men ayolimiz shuna bo'lsa, yoki bir musulmonda ayoli shuna bo'lsa, ertaga erkak doktor ko'radi. Bu masalalar bitta narsa bo'ldi desa, bo'ldi. O'zi bu narsa hayib. Bularga bu gapdan gapirmay, yo'q. Bu hayotdagi muammo kamchiliklarga agar yengilib qolsak, orqaga tashlaydigan bo'lsak, Xudo bizni kechirmaydi. Bu yaxshi narsa emas bu. Xudo bunga ruxsat bermaydi. Alloh Qur'onda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda bunga ruxsat bermaganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayot tarixlarini o'rganingda fidoilik bilan o'tgan. O'sha millat uchun, o'sha vatan uchun, o'zlarining dinlari uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jonlarini tikib qo'ygan zot. U molini qo'ying, vaqtini qo'ying, jonini tikib qo'ygan zotda. Siz bo'lmasangiz, men bo'lmasam kimdir shuna bo'lish kerak, fidoi bo'lishimiz kerak, o'zimizni millat uchun, vatan uchun, dinimiz uchun, kelajak avlod uchun jon kuydirishimiz kerak. Yoshlar tushuntirish kerak, fikrini, ongi, tafakkurini o'g'nash kerak. Chunki oldin dushman o'zi kirib bostirib kirardi. Bitta millatni buzish uchun yo boshqa narsa. Hozir endi bostirib kirish hojati qolmay qoldi, sabab zamon rivojlanib, texnika rivojlandi, internet degan tushuncha bo'ldi. Bu degani nima degani? O'sha yot, yomon g'oyalar, fikrlar, dushmanlarning dushmanchiligi bu internet orqali hamma xonadondan kirib keldi. O'sha narsani foydalanib ko'rib, bolalarimiz zaharlanyapti. Shuni otasi qa qarayapti, onasi qa qarayapti. Qani nazorat, qani tarbiya, qani ta'lim? Bugun 13 yashar bolaning qo'lida internetda telefon turibdi. Nima ko'ryapti deb o'ylaysiz? Yangi podrostkov yosh, balog'at yoshida yurgan qiz, balog'at yoshida yurgan bola, mana shu televizorda turganlar. Ayting, nimaga qiziqadi odam? Bugun nima ko'ryapti deb o'ylaysiz? Dinga qiziqqan, ha, xo'p, internetda kimdir noto'g'ri fikrini eshitib, bo'ldi, men bir joyga borsam, bu jihod bo'lar ekan, o'sha joyda birovni o'ldirsam yo o'zini o'ldirsam, o'zimni o'ldirsam jannatga kirar ekanman degan fikrga borib qolyapti. Xo'p, uni bolasini men borib nazorat qilib beraman menga. Bu virtual olam degani bu boshqarib bo'lmaydi bu narsani. Juda qiyin masala bu. Ha, endi hamma o'zini bolasini, qizini, o'g'lini nazorat qilsin. Ha, qaysidir qizlar o'sha shahvoniy tomondan internetda ko'rib buzilyapti. Mana oldin bilsangiz, bitta Toshkentga telefon qilish uchun pochtaga borib zakaz berib kutib o'tirilardi. Sabrli bo'lganmiz o'sha. Nima demoqchiman? Demoqchi bo'lgan gapman, bugun bitta kinopkani eshitsa dunyoni hamma chekkasiga 5 sekundda bog'lanyapti. Bo'lyapti video shaklida. Bekorga aytmayapman manki, bu narsani hayotda ko'p guvohi bo'lganligimiz uchun men ko'p aytayapman. Hurmatli ota-onalar, yosh avlodni qo'liga o'zini ixtiyoriga topshirib, internet bilan foydalanishni berib qo'ymaslik kerak. Nazorat, nazorat, nazorat. Bitta yomon shart bolamiz zaharlab qo'ysa, kelyapsa ota-onani kechib ketyapti-da. Shuning uchun tarbiya, ta'lim, tarbiya, ta'lim, tarbiya bekorga yomon kelmaydi. Yana qayta aytaman, ta'lim, tarbiyaga e'tibor bergan millat dunyoni egallaydi. Albatta. Ta'lim, tarbiyaga e'tibor bermagan millat xor bo'ladi, zor bo'ladi. Shuni unutmaylik. Mana shu gapimda men umrimni oxirigacha turaman. Kim buni qandoq tushunadi, nima deydi, qana fikr bildiradi, bu bizga farqi yo'q. Sababi bu to'g'ri gap. Tarixda va hozirda. Mana hozirda qaysi millat kuchlik? Nima deb o'ylaysiz? Sabab kuchliligining sababi ta'limga e'tibor bergan. Taraqqiyot kuchlik, iqtisodiy kuchlik, quroli kuchlik. Shuning uchun dunyoda kuchlik bular. Tarixda ham o'ylaydigan bo'lsangiz, qaysi millat? Mana o'rta asrda bizning millat dunyoga jar solgan. Dunyoni masalan qoyil qoldirib olgan. Nimasi bilan? Ilm fani bilan. Hadis ilmida ham, mana osmon ilmida ham, meditsina ilmida ham. Umuman hamma yo'nalishda bunday olib qaraydigan bo'lsa, o'rta asrda biz yurtimizdan chiqqan ulamolar dunyoni tan oldirgan. Nimaga endi bugun dunyodagi hamma yo'nalishda asoschilari, eng asosiy nima deydi bir xamir turishini mana mana shunday qilib foydalan degan bobolarning farzandlari bugun deb o'ylab qarasangiz, o'zida savol beraylik-da o'zimizga.
Hop dünya tanıyan ne brandımız var bizim? Adilde misal mı? Ben ağzı bütün brand, bütün dünyada hemen pülünü alıyordum. Nememiz var bizi. Neme ki o yok. Sebep bütün dünya tan aladigan brand çıkarışı için bütün dünyada çıkan narsalardan göre güçlüyüro narsa çıkarış gerek. Kim beyim tehnike de hafta mı libo narsa da. Çünkü ilim şuna narsa ki bir millette o şey narsa küçüyedigan bosa başka bir cayda ilim bilen bas olan. İlim bilen bas olan. Bas olan çıkan ne kadar? O şey çıkan narsa mümkün güçlü boladigan bosa hali halamıyor. O şey cayda o şey narsanı olan. Bana hazır bizde haligi askiya shakl nemaytilgan chet elda Xorazxonni yotib olyaling degan. Bekorga yotib olyalamaydi. Nimaga? Bizni Xorazxonda uni Xorazxonda zo'r. Tez erib ketmaydi. Mazasi zo'r, ta'mi zo'r, ko'rinishi zo'r, sifati zo'r. Bekorga emas bu. Haqiqatan ham bunday olib qarasangiz, bu askiya qilib aytishgan, lekin bekorga emas bu. Shuning uchun biz aytgan bo'lardim, ota-onalar bolalarimizni o'qishiga, maktabiga, bahosiga e'tibor beraylik. Bolasini sinfini nechinchiligini bilmayapti. Nechinchi sinfda o'qiyotganligini bilmayapti. Ne öyle? Neçin sınıf diye? Neçin sınıf? Sen üçüncü sınıf eken diye. Ha, bolasının sınıfını bilmeken atağını etti o dinliğe, onu dersi, mektebi, fani, bahası mı işi buladı mı? Doğru. Çünkü ben atağınalar da ayıptım bilmem. İtibar vermeydi. Elbette. Talimine, terbiyesine itibar vermeydi. Çünkü cinayet yok. Çünkü ben etken bulardım. Ballarda terbiyesine ciddi itibar vereydik az kadırlarlar. Hozir mana 6-7 yoshli bola uyda xarxasha qilsa, onasi mehmon kelsa yoki bir ish qilyotsa, mana telefonda olginda ovozingni o'chirib o'tir deydi. U ochadi animatsion multfilm ko'radi. Bugun quloq solib tursam, multfilmda ruschasiga aniq shalon gaplar bilan so'k yapti. Endi kechirasiz, bu ko'rsatuvda 1000 svestochka qo'yib qo'ysagan bu gaplarni ustidan uyatdi. So'k yapti. Bir-bir bilan alinaqanga kontratakada o'yinlar o'ynab, shunaqa jangari holatda bola ongi shu bilan rivojlanyapti. Endi bola hammamiz ham multfilm ko'ra. Biz kechirasiz, biz boshqacha multfilmlar ko'rganmiz. Mana o'sha bolalar so'kinishni o'rganyapti-da. Mana internetda kuchi mana shu. Endi mana internetda ayniqsa TikTok-ku bizda bloglanibdi, lekin qanaqadir yo'l bilan foydalanayotganlar bor ekan. O'sha TikTok'dagi videolarni gohida Instagram'ga ko'chirib olib qo'yishyapti-da. Qo'yishyapti. O'sha ularni nimadirmish TikTokerlardir ki ularni. TikTokerlar. Menda TikTokda hatto anaqasi ham yo'q, nima deydi? O'zi ham yo'q. Ha, o'xlar o'zi ham yo'q. Ilon bo'lmasin ham. Nima demoqchiman, o'sha yerda Instagramda ko'rdim, shu O'zbekistonning bolalari ekan, viloyatini ham aytishdi. Endi viloyatni aytmaymiz, chunki u viloyatda yaxshi insonlar bor. Hamma viloyatda yaxshi ham bor, yomon ham bor. Hamma millatda yaxshi ham bor, yomon ham bor. Bizga millat, viloyat farqi yo'q, shaxs farqi bor. Demoqchi bo'lgan gapim, hali videoni ko'rib, to'g'risi 3-4 marta qaytarib ko'rdim. Bu haqiqat O'zbekistonning bolasi, yigiti, qizi qilayotgan ishi hayvon qilmaydi bu ishni. Ishoning hayvon qilmaydi bu ishni. U hayvon uyatganligi uchun u ishni qila olmaydi hamda hayvon qilmaydigan ishni qilmaydi. Ko'rib aytdimda bekorga Alisher Navoiy bobomiz hayvondan battar odamlar bor deb bekorga aytmagan ekanlarda. Shu bolalarni ko'rib men aytdimda bu odam emas bu. Bu ko'rinish odam bo'lib qolgan, u inson emasda, u na or nomus bor, na ayollik, na erkaklik, na musulmonlik. Hech nimaga to'g'ri kelmaydi. Endi aytishdi, aytib bo'lmaydi. Demoqchi bo'lgan gapim, xo'p, aqlli odam ko'rib nafratlanyapti, bloglayapti, bir narsa qilyapti. O'sha TikTokka chiqib, men TikToker degani bu hammasi yomon degani emas. O'sha TikTokka chiqib, o'sha yana qanaqadir o'yinlari bor ekan, shu o'yinlarga chiqib, xunuk, yomon, uyat, sharmanda ishlarni qilayotganlarni men aytaman, bir otasi, onasi, amakisi, tog'asi bir kimdir yo'qmi-ekan deymanman. Kimdir yo'qmi-ekan, inson. Sen mani jiyanimsan, yo nevaramsan, yo bolamsan. Sen mani sharmanda qilyapsan, yo biz viloyat sharmanda qilyapsan deydigan sinfdosh o'rtoqlari yo'qmi-ekan deb o'ylaymanda-mi? Bor, borligi. Odam bitta o'zi bo'lmaydi, sinfdoshi bor, mahallasi bor. Yo sen sharmanda qilyapsan bizni deb shuni gapirmasin. Gapirmaganligi uchun shuna bo'lyapti yoki gapirsa ham shu gap topmayapti. Shuning uchun men aytgan bo'lar edim. O'sha yosh avlodimizni ongi tafakkuri buzilmasligi uchun, fikri,
yo'nalishi, g'oyasi, qadriyati yomon tomonga o'zgarib buzilmasligi uchun men aytgan bo'lardim, bu yosh avlodimizni o'zimizni shu millatimiz, dinimizdan kelib chiqib, ta'lim tarbiyasiga e'tibor bersak maqsadga muvofiq bo'lardi. Biz o'sha blogerlar, TikTokerlarga ham aytgan bo'lar edik. Siz blogerligingizni, TikTokerligingizni biz to'xtating yoki bir narsa qiling demaymiz, lekin agar o'zlaring uchun bilib olinglar, millat uchun zarar beradigan, musulmon avlod uchun, yosh avlod uchun zarar beradigan ko'rsatuvlar, roliklar, qiliqlarni olib chiqib trend qilayotgan bo'lsalaring, azobni tayyorini kutaveringlar o'zlaring uchun. O'zlaring uchun azobni kutaveringlar, chunki men kelajakda aytib berish bas, yo qiyomatni men ko'rib kelgan joyim yo'q. Ular gapga gap topadi-da bular darroda. Bu ko'rib ketdimi, bu xudomidi, men sizga o'xshagan bandaman. Siz qiyomatni ko'rib kelmaganmisiz, men ham ko'rib kelmagan, lekin Qur'on hadisda o'qib, qiyomatda kim holi nima bo'lishini Qur'on hadisdan biz bilamiz. Alloh va uni rasuli bo'lgan payg'ambarimiz gaplari haq gap. Bu gapni noto'g'ri degan odam iymondan ayrilib qoladi. Bunday bema'ni insonlar, befoyda ishlar bilan, uyatsiz ishlar bilan nafaqat o'zini, balki millatini, kelajak avlodini zaharlayotganlar albatta azob muqarrar bunday insonlarga. Xo'p, hech kimdan qo'rqmassiz, doim yurak dursiz, hech kimdan uyatmassiz, lekin Xudodan qo'rqing, Xudodan uyating, kelajak avlodni zaharlaydigan roliklar, qanaqadir bir uyatsiz, yomon narsalarni chiqarishdan men o'shandek qo'shtirnoq ichidagi blogger va TikTokerlardan men iltimos qilgan bo'lar edim. Shunda inshaalloh o'sha faoliyatingiz agar ijobiy tomonga ta'siri bo'lsa, tasavvur qiling, sizni TikTokerligingiz, blogerligingiz savob bo'ladi. Misol shunaqangi bir chiroyli rolik qildi, chiroyli ish qildi, chiroyli gap gapirdi, un bilan yosh avlod yo ilm fanga qiziqadi, yo ta'lim tarbiyaga, yoki ota-onaga bo'lgan, yo kimgadir bo'lgan mehr oqibati oshsa, sizni TikTokerligingiz yoki blogerligingiz ibodat bo'ladi. Agar tarbiyasini buzsiz gunoh bo'ladi. Endi o'z xulosani o'z qilib olavering. Men sizga xo'jayim emasman. Xulosani o'zingiz qilib olavering. Mana yoshlarimiz e'tiborida turgan yosh aktrisa, yigit bilan qiz Instagramda Vine deydi buni. Ya'ni o'sha 1 minutlik bir rolik yaratib, hammani o'ziga jalb qiladi. Shuni evaziga tadbirkorlardan reklama uchun pul oladi. Endi ular endi o'zicha bir ezgu maqsadda daraxtlarni kesmang degan bir maqsadda video rolik tayyorlamoqchi bo'lganda o'sha taniqli aktyor bilan aktrisa bir joyga kelsa, voy, to'nkaga bunday qarab turib, esingdami, napi, maktabda daraxt bo'lardi. Ha, esimda, mana shu yerda uchrashganmiz. Birinchi esingdami? Ha, o'shandan keyin o'g'limiz Hasan tug'ilgandi, deyapti. Gapni qarang, nimaga olib boryapti, dedi. Daraxtda borligida uchrashgan ekan, keyin oradan vaqt o'tib 9 oydan keyin Hasan tug'ilgan ekan. Bo'ldi, tushunish qiyin emas. 16 yoshli bola ham tushunyapti bu narsalar. Yedirvordi. Bitta qayrag'och bo'lardi. Quchog'iga quchog'imizga sig'masdi kattaligidan. Ha, esladimsa, o'shandan keyin palonchi tug'ilgandi, deyapti. Qizingiz palonchi tug'ilgandi, deyapti. Bo'ldi, endi daraxtlarni kesmanglar degan ma'noda. Shu maqsadda qo'yapsizda, lekin fahsh uchrashganda fahshda reklama yaqib ketyapti-da, o'zlari bilmayapti shu narsani. Shunchaki kulguli qilmoqchi bu narsani. Endi bir davlatda ham daraxtlar ko'p kesiladimi bilmayman, zo'r narsa o'ylab topdi. Ular g'ayridin boshqalar. Daraxtga qoz anaqasiga putog'iga yozib ilib qo'yibdi. Bunday qilib yozib daraxtga ilib qo'yibdi. Meni kesma. Men 41-45 yillarda ocharchilikda qiyinchiliklarni ko'rgan, guvohi bo'lgan anaqaman, daraxtman. Hatto meni fashist ham kesmagandi o'sha paytda. Fashistni o'qi ham menga mo'ljal nishon bo'lmagandi. Sen nimaga kesyapsan? Deyapti, qarang, har xil anaqa anaqa kreativni yo'llarini tushuntirsam bo'ladi-ku. Ha, mana shunaqa meni kesma. Bir kun kelib chanqog'inga men issiqda senga yordam beraman. Meni kesma, meva pishsa bolalaring mazza qilyapti. Shunaqa narsalarni qo'yib chiqibdi-da daraxtlarga. Bu har qanday insonda menimcha bunday ongi shuuriga ijobiy ta'sir qiladi. Albatta. O'zi yaxshilikni yomonlik bilan tushuntirmaslik kerak-da. Mana siz hozirga aytgan daraxt kesma degan yaxshi g'oyani xunuk bir uyat yo'nalishda tushuntirilyapti-da. Buni qilmaslik kerak haqiqatdan ham. Hammamiz ham o'z umuman yaxshi ishni yaxshi yo'l bilan qilish kerak. Bu umuman bizga ham tegishli, umuman internet tarmog'iga chiqadigan yoki
televizyonga chiqadigan umuman kim bo'lsa ham yaxshi ishni yomon g'oya bilan yomon fikr bilan tushuntirmaslikda harakatni qilishimiz kerak. Shunda inshaalloh o'sha ish chiroyli savob bo'ladi, xudo xolasa. Maktablarga qanaqa masalan tavsiya bergan bo'lardingiz? Mana 1-sentyabrda maktab boshlanadi. 1-chi, 2-chi, 3-chi sinfda o'qiydigan bolalarning ongini har bir ustoz yaxshi to'g'ri narsalar bilan to'ldirish uchun ustozlarga, pedagoglarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Siz aytmoqchi haqiqatda 1-chi sinf degani bu hayotga bir qadam bosib, ko'chaga chiqib xursand bo'lib o'sha kunlarni men eslayman. Sumkalarni ilib olib, endi maktabga ketyapman deb boriladi. Haqiqatda ba'zi bir holatlarda ba'zi bir xato qanaqadir qiliq yoki xato bitta ish bilan bolani maktabdan ko'ngli ham qolib qolishi mumkin. Keyin odatda o'quvchini ustoziga bo'lgan ixlosi boshqacha bo'ladi. Uni turishi, gapi ham yo'q, uning uchun tarbiya bo'ladi-da, tarbiya bo'ladi, ta'lim bo'ladi. Endi nima deydi? Lekin biz faqat maktabdagi ustozlarga tashab bermasligimiz kerak-da, xayrullohon. Ota, ona, o'qituvchi va o'quvchi. Mana shu to'ro bitta harakat qiladi, keyin xuddi to'tta mashinadan to'tta balonga o'xshaydi. Shuni zo'r tortadi. Ya'ni ota ham, ona ham, ustoz ham, o'quvchi o'zi ham. Hamma bir xil harakat qilish kerak. Ota-onalar ustozga tashabbus qilish haqqi, ustozlar ota-onasiga haqqi tashabbus qilish haqqi, i bola o'zida ham bo'lish kerak. Ya'ni endi biz ustozlarga, pedagoglarga biz aql o'rgatolmaymiz, albatta ular pedagog. Ular o'sha o'qishda o'qiganda bolani ongi tafakkuri bilan gaplashish, chiqishish. Mani fikrim, o'sha sinfda 20-22 ta o'quvchi bo'lsa deylik, o'sha 20-22 ta o'quvchini tilini topib, shunga shu fanni, shu darsni tushuntirib bera olmagan o'qituvchini men pedagog deb bilmaymanmi? Ana shundaylarga aytayapman-da, tavsiya. Mana masalan, chunki mana sir emas 25 ta bola 25 ta oiladan kelgan. 25 xil fikrlik, 25 xil tarbiya olgan bola keldi. O'sha bolalarning hammasi dangasasi bor, shoqi bor, tushunmaydigan ongi sal kechiroq tushunadigan odamlar bor, yuvoshi bor, har xili bor-ku. Shuni hammasini tilini topib, zo'r o'qitib, masalan, o'sha o'qituvchini darsi deganda qiziqib kiradigan qilib qo'ymagan o'qituvchini men pedagog deb bilmayman. Pedagog qani mana misol maktabda endi fanlar nomini aytmaylik. Shuna fanlar bo'lardi, biz yugurib yurardik. O'qituvchi shunaqangi qiziqarli o'tardi. Hali dars qilmasangiz uyatadigan darajada qilib o'tardi. Qo'rqadigan emas, uyatardik o'shani darsni qilmang. Shunaqa qiziqarli, zo'r qilib o'tardi. Shuna darslar bor edi, agar endi kundalik tutardik, kundalikda misol seyshanbadek qarasak, mana u darsda uf deylardi. Zerikarlik, qo'pol, agressiv shunaqangi dars o'tilardi. Endi men yana qaytayapman, pedagoglarga aql o'rgatmoqchi emasman, faqat bizning yoshligimizdagi bo'lgan xohish. Hozirgi yoshlarda ham shu xohish bor deb o'ylayman. Men internetda bitta nimani ko'rib havas qildim. O'qituvchi turibdi eshitaydi, o'quvchilar kelyapti. Hammasi bilan har xil uslubda kulishib, ko'rishib kirgizyapti xonaga. O'sha yerda o'zining kayfiyati zo'r kirib kelyapti darsga. Albatta zo'r o'qiydi ular. U ustozni hurmat qiladi. Darslarni qilinglar, tushundilaymi desa, xuddi onasini aytganini qanday qilgandek xo'p bo'ladi deydi. Ertaga ustozimni yuziga qana qarayman deydi. Bir narsani majbur qilgandan ixtiyoriy yaxshi ko'rib qilgan boshqacha bo'ladi. Albatta. Shuning uchun umuman haligi ilm fan deymizmi yo sport deymizmi hunar deymizmi ustozlar masalan hunarda ham ustoz bo'ladi, sportda ham ustoz bo'ladi. Shuna bo'lsinki, uni mashg'ulotini, uni darsini shogird kutsin. Yana zamon xudo xolasi chorshanba kuni palon dars bor, shu ustoz bilan ko'rishaman. Agar shuna bo'ladigan bo'lsa, keyin bizdan yana o'sha o'tmishdagi o'tgan buyuklar yana chiqadi inshaalloh bizdan. Xudo xolasa inshaalloh. Endi bilasiz, hukumat tomonidan xususan shu yurt boshimiz tomonlaridan murabbiy, ustozlarga, o'qituvchilarga bo'lgan e'tibor kuchayyapti. Oyliklar
malaka oshirishlar kuchaytirib borilyapti. Inshaalloh buni natijasi tez yillarda inshaalloh ko'riladi. Xudo xolasa. Aziz do'stlar, bugungi ko'rsatuvimiz nomlar bilan samimiy bo'ldi. Hayotiy voqealarga o'z fikrlarimiz bilan o'rtoqlashdik. Albatta, siz ham bizning suhbatimizga qaysidir ma'noda g'oyibona qo'shilib, o'z fikrlaringiz bilan ko'rsatuvimizni tomosha qilayotgandirsiz. Ba'zan shunday suhbatlar ham kerak, chunki mana bunday bir savollar, hayotda bo'layotgan voqealar, negativlar insonni to'g'ris qaratavoradi-da bu. Ongini ham kerakosa zanglatavoradi-da. Yashaging ham kelmay qoladi, qanaqa jamiyatda qolib ketdim deb. Lekin bugungi suhbatimiz esa o'sha muammolarga yechim qidirishga harakat qilishimiz, yoshlar tarbiyasiga bo'lgan qayg'urishlarimiz, hammasi o'sha fikrlarimizni yetkaza olishimiz qobiliyatimizni borligi demak o'zimizga bo'lgan ishonchni oshiradi va har birimiz oilamizni o'sib borayotgan yosh avlodga befarq bo'lmasligimiz kerak. Ularni hamisha yonimizda mahkam tutishimiz kerak. Bizni oldin uyimizda dadamizni ishlatmaydigan beliga taqadigan remeni bo'lardi. Shu remenni ko'rsak bo'ldiydi. Yegan paytlarimiz esimizga tushib, ilojim boricha ko'cha kuyda ham o'zimiz yig'ishtirib yurardik. Farzand otadan qo'rqmasa ekan, ertaga u hukumatdan ham, jinoyatdan ham, hech narsadan qo'rqmaydi. Shuning uchun qo'rqitish kerak ba'zan. Shundakin u yaxshi inson bo'ladi. Hech bo'lmasa siz o'zingiz havas qilgan insonlar kabi yaxshi inson bo'lib yetishsin. Ko'rsatuvimizga bugün bir chiroyli duo. Bu duo bugungisi boshqacha bo'ladi. Kelajak avlodga, yoshlarga. Vaqtimiz ham yakuniga kelib chekilgan. Duo so'radim demak bo'ldi. Alloh mehribon zot ilohim avvalo ko'rsatuvimiz ta'sirli bo'lsin, foydali bo'lsin. Bu ko'rsatuvda ishtirok etgan o'zimiz va eshitgan hammamiz bilganlarimizga amal qilishimiz Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Hech kim bolasi yomon bo'lmasin ilohim. Hammani farzandlari, o'g'il qizlari solih solihalardan, yaxshilardan bo'lsin. Hammani farzandlari baxtli, saodatli bo'lsin. Turmushlari mustahkam bo'lsin. Turmushga chiqmaganlarga Xudoy taolo solih soliha kelin kiyovlar, solih soliha kelinlar, kiyovlarda Alloh taolo o'zi nasib qilsin ilohim. Farzand talablarga Alloh taolo farzand bersin, ish yurmayotganlarga Alloh barakot bersin. Yurtimizni, vatanimizni tinch, osuda qilsin yomonlikdan, ofatdan Alloh taolo o'zi saqlasin. Robbana atina fid dunyo hasanatan va fil axirati hasanatan va qina azobannar bi rahmatika ya rahman. Rahmat domla, sağ bo'ling. Suhbat uchun rahmat. Bugun mazza qildik. Garchi qahva bo'lmasa ham, doktor Ali choylaridan bahra olib mana shu ko'rsatuvni bugun amalga oshirdik. Rahmat. Sağ bo'ling.